Assalomu alaykum. Bizlar bilan sinabon bulochkalarini tayyorlaymiz. Ishimiz ana idishchamizga 300 ml liq sut, 2 choy qoshiq durush solib aralashtirib olishdan boshlaymiz. Keyin qoshiq uchida tuz va 3 osh qoshiq shakar solib, shakar eriguncha vinchik yordamida massamizni aralashtirib olamiz. Ketidan erigan 50 ml sarig'imizni solib, 3 tur marta yaxshilab aralashtirib olamiz. Erigan sarig'imizni ustiga 4 osh qoshiq un solib aralashtirib olamiz. Keyin aparamizni ustiga idishcha yopib, 10-15-20 minutga iliqroq joyga olib qo'yamiz. Tayyor aparamiz 15 minutdan keyin shunaqa holiga kelib ko'pirib chiqqandan keyin unga azgina-azgina un solib, yumshoq xamir qorib olamiz. Xamirimizni shunaqa holga kelgandan keyin uni idishimizga napasga olib, qo'limizni yog'lab, 2-3 min davomida mushlab olamiz. Xamirimiz tayyor bo'lib shunaqa holga kelgandan keyin uni idishimizga qaytadan solib, ustini yopib, duxovkamizni chiroqini o'zini yoqib, xamirimizni 1-1.5 soatga oshish uchun duxovkani ichiga qo'yib qo'yamiz. Bu vaqt ichida sinabonimizdan nachinkasini qilib olamiz. Uning uchun bizga 100 gram shakarga 10 gram koritsa kerak. Ularni birlashtirib, aralashtirib chetga olib qo'yamiz. 1 soatdan keyin xamirimiz oshib chiqdi. Xamirimiz shunaqa ko'rinishda oshib chiqqan bo'lishi kerak. Oshib chiqqan xamirimizni ustidan paketini olib, uni turbacha shaklda yoyib olamiz. Xamirimizni yoyayotganda ustidan ozgina un sep olamiz, xamirimiz yopishib, formasi xunuk bo'lib buzilib ketmasligi uchun. Tayyor yoyilgan xamirimizni ustidan xona haroratida turgan sariyog'imizni surib chiqamiz. Va uni ustidan oldindan tayyorlab qo'ygan koritsa bilan shakarli nachinkamizni sep chiqamiz. Keyin xamirimizni shunaqa holatda rulet shaklida zich qilib o'rab olamiz. Ruletga aylangan xamirlarimizni teng bo'laligi bo'lib olamiz. Ruletlarimizni shunaqa shaklda kesib olib, uni listiga terib olib, ustini yopib, yana 10 minutga oshish uchun qo'yib qo'yamiz. Bu vaqt ichida bulochkalarimizga glazurli qiyom tayyorlab olamiz. Idishimizga 200 ml smetana solib, ketidan 2 osh qoshiq saxirni pudra solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Birlashgan massamizni ustidan eritilgan sariyog' bilan shokolad solib, 1-2 minut davomida aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan glazurimizni ustini yopib chetga olib qo'yamiz. Sinabonlarimiz pishguncha massamiz quyilib turadi. On minut davomida ko'tarilgan massamizni qizib turgan 180 gradusgacha bo'lgan duxovkaga qo'yib, 25-30 minut davomida qizarguncha pishirib olamiz. Issiq sinabonlarimizni ustidan tayyorlab olgan glazurimizni quyib chiqamiz. Keyin sinabonlarimizni 15-20 minut davomida ochiq duxovkani ichiga qo'yib qo'yamiz. 20 minutdan keyin sinabonimizni glazuri duxovkadan kremga aylanib chiqadi. Sinabonimiz tayyor, albatta uyda tayyorlab ko'ringlar. Video sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Keyingi videolargacha ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.